Kalay, yaxshi mı? Zo'r. Shunday baland bola ekan aytiyo. Ha, qaynana nimani o'yapsiz? Mani ko'p piramida. Piramida, piramidan objatganim yo'q. Mana daraxtlarni olayapman. Shunday yaxshi bo'ladi. Daraxt objatdim. Qalay, yoqdimi sizga piramida? Zo'r ekan. Endi meni rasmga chirib qo'ying. Hamsayalarga bir maqtanamanda piramidaning oldida chiqdim. Mana. Qani yana bitta. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldimi? Ha. Ebi, mana sizga o'xshar ekan, qarang. Burnini qirilgani ham sizga o'xshay ekan, ko'rdingizmi? Faqat qushlar buyitib ketdi-da. Sha. Endi sizni qaynana, Xitoy devoriga olaraman. Xitoy devorini ko'ramizmi? Ha, eng go'zal devor. Mana Xitoy devori. Ko'rmaganim. Yaxshi ham tarixni bilmaydi qaynana. Bitta pensiyaga qarang, qancha joyga boryapti qaynana. Mana ular nima ekan, kiyo? Bu haligi kaktusmi? Ha, kaktus. Shunday uzun nayaqa. Ha ha. Xitoy devori. Shunday chiroyli. Shunday zo'r kiyovim bor-da mana. Yarim dunyoni aylantirib. Yarim dunyoni mana. Meni bir armonim bor-da kiyov. Nima armon? Ana munday chigin piramida bor-ku, dixoy chiqaytigan joy. Fransiyami? Nima? Ha. Eiffel minora. Shuni ham ko'rish orzusim bor-da. Eiffel minorasiga ham boraman sizga. Boraman. Ha, yuring. Bitta pensiyaga shuncha joyda aylanadi. Rahmat deng menga qaynona. Rahmat, rahmat. Buni qarang mana. Nima ekan? Mana yo'limizdan chiqib qoldi. Nima ekan bu? Bu yerda tarixiy janglar bo'lgan bu yerda. Qanday jang? Haligi gladiatorlar jangi bo'ldi. Ha, nima buni binoda? Kalize. Kalize. Kalize, kalize. Kalize Rossiya jangida bo'lgan. Ha, qarang, ichida qattiq jang bo'lganmi deyman, mana bir-birini satillar bilan uribdi. Jangdan keyin nima ana yeyishar ekan? Yo'g'itmi? Yo'q, buni bolalar tashaganda buni. Yuring, yuring, yuring. Men sizni Eiffel minorasiga boraman. Eiffelga boraman. Qanday baxtli menda men. Ko'ryapsizmi qaynona? Shuncha joylarni ko'rdim. Rahmat deng. Yo'limdan aylanay. Qanday baxtli menda men. Yana 100 qo'shib berasiz, yana 100. Xo'p. Shuncha joyga boryapman. Mana-ku. Mana Eiffel minorasi. Qanday yaxshi, meni rasmga oling kiyo. Rasmga? Mana. Mana qarayapsiz. Ana. Mana. To'xtang. Qo'lim bilan ushlab. Ana. Mana. Mana qaynona. Butun dunyoni ko'rdingiz. Yoqdimi sizga? Juda ham yoqdi. Menga qara. Pensiyani beqa hammasini. Nimaga? Nima? Men senga tentakka o'xshaymanmi, ahmoqqami? Ikkalasi ham bitta narsa-ku. Xullas. Sen meni ana kichkina bolalarni parkiga olib kelib, ahmoq qilib yotibsanmi? Bu yerga ana kichkina o'g'lingni olib kelasan, tushundingmi? Pulda beqa, pulda pensiyani. Men tentak qilib 2 soatdan beri ana o'yinchoqdan qurilgan binolarni atrofida mana u bilan birga. Olib kel. O'rgil. Tilpanda ham beqa. Shum kampir. Hammasini bilib. Qaynona, to'xtang. Sumkani ichida 1200 so'm pulim bordi. Qaynona, yo'q, yo'q. Bu kitob kerak emas. Buni o'qimang, kerak emas. Nima? Uyatsiz kitobmi? Yo'q, yo'q. Bu kitobni siz o'qigansizdan ko'ra, meni o'lganim yaxshi. Yo bu kitobni otib yuboraman. Yoki yo'q yuboraman. Hey, shunchalik yomon kitobmi, kiyo? Endi sizga to'g'ri kelmaydi. Qaynona qo'ying. Ichida nima yozilgan o'zi? Ozgina ayt. Qo'ying, qo'ying, qaynona kerak emas. Ayting endi. Bu kitobda umrni qanday uzaytirish haqida yozilgan. Sizni umringiz uzayib ketib qolsa, men nima qilaman? Gapim qursin. Jumran qaziq. Gapini qaranglar buni. Kiyo. Men. Qanday kiyo? Yaxshimisiz? Yerlar yaxshimi? Keling qaynona. Yaxshimi, yaxshimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Ya bir borayam demay sizlar. Keldim mana. Keling, keling. Yaxshi kelibsizmi? Ha, yaxshi. Qanchaga keldingiz? Ya, qanchaga bo'laydi? 30 ming bilan keldim taksidan. Men necha kunga keldingiz deyapman? Bir piyola choyni ichib, gapdakkina oylangani keldim. Bir piyola choy? Ha. Hozir. Hozir. Shu yerda turing, to'xta turing. Mana bu bir piyola choy. Yana choylar ham tayyorlab qo'yganmisiz? Mana bu 60 ming so'm pul. Qaytishingizga ham. Rahmat. Qaynotamga salom ayting. Ha, o'tirsiz.